Assalomu alaykum aziz obunachilar, yurtdoshlar. Mana shu ekranda ko'rib turgan hovli joylarimiz sotiladi akalar. Hovli joyimizni sotig'iga keladigan bo'lsak, 11 sotiq 20 xol. Uyimizni ichlarini ham ko'rib o'tamiz. Tayyor. Oz-moz ta'mir talab holatdayu, lekin tayyor holatda yashasa bo'ladigan uy-joylar. Oladiganlar bo'lsa akalar, ekrandagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Suvit bo'lganda. Mana shu uy-joyimiz. Narxini 70 ming deyapti. Yana kelishib beradi. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib, batafsil yana ma'lumotni akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Savol-javoblar bo'ladigan bo'lsa, telefon qilasizlar. Uyimizning holati, hovlisi mana. Obshiy uyimiz, yer maydonimiz 11 sotiq 20 xol. O'g'il sayxonalari. Nega hozir hech kim yashamaydi? Pul zarurligi uchun sotilyapti akalar. Manzil Samarqand viloyati Tayloq tumani Bog'zog'on qishlog'ida. Oladiganlar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqamiz. Mana bu tarafda ko'rib turganingiz oshxonasi. Uyimiz mana ichki holatlari. Marhamat. Olib yashashingiz ham mumkin. Dokumentlarda muammosi yo'q akalar. Pollar mana rossiyski. Patologlar rossiyski. Bir uy, bir dalis. Ikkita xona bunisi mana. Ko'rishingiz mumkin. Oladiganlar bo'lsa, marhamat, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqamiz akalar. Narxini kelib ko'rib olishingiz mumkin. Hayda, to'xtab olib keladilarmi? Hovli joyimiz mana. Bağı devorgacha ila. Suv, hamma narsa bor. Gazdan boshqa. Svetlarigacha bor. Faqat gaz yo'q. Buni yoqib qo'yganay, mayli yoqib turaversin.